Hurmatli ustozlar, aziz mehmonlar va qadrli san'at ixlosmandlari, barchangizga assalomu alaykum. Қайырлы күн, құрметті өнер сүйер. Қайырлы күн, құрметті өнер сүйер қауым. Өзбекстан Республикасының Мәдениет министрлігінің қолдауымен және Бақытты елдің ұрпағы қоғамдық қорының ұйымдастыруымен өтіп жатқан халықаралық «Біз бақытты баламыз» байқауын ашық деп жариялаймыз. Rahmat. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi ko'magida hamda Baxtli el farzandi jamoat fondi tomonidan tashkil etilayotgan xalqaro «Biz baxtli bolamiz» tanloviga xush kelibsiz. Бүгінгі байқау нағыз қайнаған қуаттың көзі, күш берген шуақтың кезі. Бүгінгі байқау келешекке керілген шығармашылықтың желкені, жалынды өнерпаздарын мекені. Жас өнерпаздарын басын қосқан өнер алаңы. Bugungi tanlov iste'dodlar porlaydigan, yosh ijodkorlar o'z imkoniyatlarini namoyon etadigan muhim sahnadir. Bu yerda san'atga oshno qalblar jam bo'lib, kelajak yulduzlari ilk qadamlarini qo'ymoqda. Балабақша және мектеп жасындағы жасөспірімдер мен балалар шығармашылығына арналған Бақытты елдің ұрпағы қоғамдық қоры ұйымдастырып отырған халықаралық «Біз бақытты баламыз» байқауының мақсаты өнердің дамуын қолдап, түрлі байқаулар ұйымдастыру арқылы қазақ халқының рухани мәдени мұрасын насихаттау, дарынды балаларға қолдау көрсету. Ushbu tanlovning asosiy maqsadi yosh iste'dodlarni qo'llab-quvvatlash, ularning ijodiy salohiyatini rivojlantirish hamda milliy va jahon sahna san'atini targ'ib qilishdan iborat. Халықаралық «Біз бақытты баламыз» байқауының мақсаты өнердің дамуын қолдап, түрлі байқаулар ұйымдастыру, қазақ халқының рухани мұрасын насихаттау, дарынды балаларға қолдау көрсету. Ал енді байқауымызды бастамас бұрын жас дарын иелерінің шығармашылық ізденісі мен шеберліктерін бағалайтын кезекті байқауымыздың әділқазылар алқасының мүшелерімен таныстыра кетейін. Endi ruxsatingiz bilan tanlovimiz hakamlar hay'ati bilan tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Davlat konservatoriyasi katta o'qituvchisi Jannat Sabitkulovna Muratbekova. Өзбекстан Республикасының Мемлекеттік ұлттық консерваториясының факультетлері фортепиано орындаушылығы кафедрасының аға ұстасы Мұратбекова Жанат Сабиткулова. O'zbekiston Davlat konservatoriyasi dotsenti Qahramon Habibullayev Rofiq o'g'li. Өзбекстан Республикасы доцент, ұлттық консерваториясыдағы ұрмалы және үрмелі аспаптар бөлімінің аға ұстасы Қахрамон Хабибуллаев Рафик ұлы. Hamda Qozog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan tanlov raisi Kurmet Jarasqal qizi Tulageriyeva. Қазақстан Республикасы халықаралық «Біз бақытты баламыз» байқауының төрайымы, Қазақстан Республикасының білім саласының үздігі, жоғары санаттағы ұстаз, Бақытты елдің ұрпағы қоғамдық қорының бас директоры Құрмет Жарасқалиқызы Төлеугалиева. Hurmatli hakamlar hay'ati, tanlovni boshlashga ruxsat berishingizni so'raymiz. Barcha ishtirokchilarga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ularni sahnaga navbat bilan taklif etib boramiz. Сіздердің рұқсаттарыңыз халықаралық «Біз бақытты баламыз» байқауын бастауға рұқсат етіңіздер. Барлықтарыңызға сәттілік тілей отырып, барлық қатысушыларды сахна сыртына реттік номерлері бойынша өтулеріңізді сұраймыз. Navbatni ansambl ijrochilariga, ilk ijrochilarni sahnamizga taklif etamiz. Duet Веселый ковбой Foster, Doniy Zokirov nomidagi 13 bolalar musiqa va san'at maktabi. O'qituvchi Urmanova Rimma.